namangan deganda mamlakatning tadbirkorlik eng rivojlangan hududi ko'z oldimizga keladi aslida ham shunday ammo so'nggi yillarda namangan viloyati dehqonchilik madaniyati ilmi va amaliyotida ham katta yutuqlarga erishmoqda buni birgina To'riqo'rg'on tumani misolida ham ko'rish mumkin tumanimizda ikki ming yigirma uchinchi yil hosil uchun to'rt ming yetti yuz sakson bir gektar maydonga g'alla ekilgan bugungi kunda ikkinchi oziqlantirish begona begonaotlarga qarshi kurashish zang kasalliklariga qarshi kurashish ishlari davom etmoqda to'rt ming bir yuz to'qqiz gektar maydonga chigit ekish rejalashtirilgan tumanda o'nta otryad shakllantirilib har bitta otryadga ellik to'rtta chigit ekish texnikalari yer tekislash moslamalari qirqdan ortiq pushta olish texnikalar biriktirilgan bugungi kunda ekilgan 950 gektar maydonimizning 600 gektar maydoniga plyonka ostiga ekildi bu yil birinchi marta tumanimizda 75 sxemada qo'shqator usulda chigit ekdik amaliyotda plyonka ostiga qo'shqator ekish bo'lgan ammo qurg'onda ilk bor 75 sxema qo'llanmoqda baxtiyor ne'matjon shavkatjon fermer xo'jaligi shu usul tashabbuskori bo'ldi hit to'g'risi 12-14 o'n to'rt 60-62 oltmish qoladi e, maqsadki e, mashinada terish katta hosil olish ko'chat sonini ko'paytirish 1 gektarda manahu holatdi hozir 180 mingta ko'chat qilyapmiz bu yilgi niyatimiz kamida 60 sentner olish gektaridan paxtadan 60 sentner bu bo'lishi mumkinmi mü? deya ikkilanmang fermer xo'jaligi uch yildirki tomchilatib sug'orish va plyonka ostiga chigit ekish uslubini qo'llab kelmoqda dastlabki yiliyoq qirq olti sentnerdan ikki ming yigirma ikkinchi yilda esa o'rtacha ellik sentnerdan hosil ko'tarildi o'shandayoq ayrim yerlar hosildorligi oltmish sentnergacha yetgan edi bu yil esa bir yuz qirq gektar maydonda sakkiz yuz ellik to'qqiz yuz tonna hosil yetishtiramiz deya mehnat qilmoqdalar ba'zan tomchilatib sug'orish ser xarajat usul deguvchilar ham bo'ldi lekin davlat tomonidan mana hozir bizga subsidiya beradi gektariga o'rta hisobda sakkiz million so'mdan suv solig'idan qirq foiz imtiyoz bor hop elekt elekt elektrdan mana bu yildan ellik foiz elektr energiyani xarajatini berilyapti va besh yil davomida yer solig'idan biz ozod qilinyapmiz To'riqo'rg'on tumanida buxoro 102, andijon 35 navlari sinalgan ammo ilm fan rivojlanyapti dehqonchilikka tez pishar serhosil navlar kirib kelmoqda mana shu biz ko'rib turgan fermer xo'jaligimizga baxtiyor ne'mat shavkat bir gektar maydonga yangi yaratilgan s oltmish besh navi ya'ni bu nav hozirgi zamonga mos qo'l terimni kamaytirib mashina terimga o'tish munosabati bilan shoxlamaydigan va ko'chatni qalin qiladigan va plyonka ostiga eksa maqbul bo'ladigan nav hisoblanyapti paxta maydonlarini tomchilatib sug'orish dehqonlar orasidagi bahsli mavzu edi ammo baxtiyorjon tojiboyev kabi fermerlar bu usulda yuqori hosil va katta daromad olish mumkinligini amalda isbotlaganidan so'ng hozir qaysi fermer dalasiga bormang havza qazib yangi jihozlar o'rnatayotganini ko'rasiz to'raqo'rg'onda fermer ko'ngli to'q dala shiypolari obod uning agrotexnik amallarni bajara oladigan texnikasi bor omborida kerakligcha urug'lik chigiti va o'g'iti g'amlab qo'yilgan shundanmi chigit ekish jadal davom etyapti biz bashoratchi emasmiz ammo yaratilgan sharoit ish surati beshinchi aprelga qadar ya'ni eng maqbul muddatda chigit ekish yakuniga yetishidan darak bermoqda fermer baxtiyorjon tojiboyev dalasida esa dastlabki ekilgan urug'lar nish ura boshladi